Respublika hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda ushbu soha xodimlarining bilim va ko'nikmalarini yanada oshirish bo'yicha Samarqand va Buxoro viloyatlarida o'quv seminarlari tashkil etildi. Samarqand shahrida o'tkazilgan seminarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish, chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini bajarish hamda hududlarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning yangicha uslublarini qo'llash orqali yo'l transport hodisalarining kelib chiqish omillarini manzilli bartaraf etish maqsad qilib olindi. Mashg'ulotlarda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari hamda Toshkent davlat transport universiteti professor o'qituvchilari tomonidan yo'l infratuzilmasini yaxshilash, harakat xavfsizligining zamonaviy talablari, yo'llarda yangi ko'rinishdagi yo'l belgilarini o'rnatish borasida tushunchalar berildi. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi maxsus eksploatatsiya montaj bo'limida davom etgan seminarda Belarus davlatidan tashrif buyurgan mutaxassislar maxsus belgilarni o'rnatish, zamonaviy texnikalar yordamida yo'l chiziqlarini chizish sxemalari borasida ma'lumotlar berishdi. Shundan so'ng Samarqand shahridagi asosiy chorrahalarda o'quv amaliy ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Buxoroda bo'lib o'tgan seminarda dastlab ishtirokchilarga yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning dolzarb muammolari va huquqbuzarliklar profilaktikasi, avtomobil yo'llari tarmoqlarini takomillashtirish masalalari muhokama qilindi. Ishtirokchilar Buxoro shahrining Mirzo Ulug'bek mahallasida bo'lib, mahallabay tizimi bo'yicha Buxoro viloyati tajribasini o'rganishdi. Yaxshi samara berayotgan ushbu tizimni respublikaning barcha hududlarida joriy etish borasida zarur tavsiyalar ishlab chiqildi. Tizim vakillari Buxoro shahridagi 15-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatishning interaktiv usullari bilan tanishishdi. Seminarda harakat xavfsizligini ta'minlashda sektor rahbarlarining mas'uliyatini oshirish, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan hamkorlikni kuchaytirish muhimligi aytib o'tildi. 2 kun davom etgan seminar yakunlari bo'yicha ishtirokchilarning bilim ko'nikmalari sinovdan o'tkazilib, xodimlarga sertifikatlar topshirildi.